Ayta shirkat tijoratiy Panavorani Sharq bor dedi. Ha, yaxshi debdi. Hazır bakayım Hacı Sakın buni ko'rsatib, telefonga ko'rsatib nima qiladi, do'stlarim gapirdi. Ha. Say. Aytib shu men bo'lsa vaqt berib boray qaymaydi, qancha yaxshisi biladi. Ko'p yaxshi qilding, xush keldingiz. Salomat bo'ling, xayr bo'ling. Dana hay men shu do'stlarim bilan ko'rintirib qilib gapirishtirib bering-ku. Xo'p, bo'ladi, bo'ladi. Telefoningiz qayerga men jo'natib beray sizga. Ey, unda bo'lmaydi xo. Ha. Katta telefon bo'lsin bu. Ha, bu telefonga bo'lmasa hay mening bir hamduvonim bor. Ha, Aya qo'shmas maydonga o'tiribdi. katta telefoni bormi? Bor, sim karti yo'q bor. Ya, sim kart, mim kart zarurati yo'q bunga. Ha, Shu faqat kartni beraman, borib tablesiz gaplashasiz. bir sim kart ham ish beraman. Men sim kart ish beradi. Bu Wi-Fi Panoraman Sharq bor. Wi-Fi xulosa shu sim kart, mim kart zarurati yo'q. Bola qancha yaxshi ekan. Ya. Bering mana hay men nima qilay olib boray shu do'stim paysa taylayapti, paysani olay. Bo'ladi, bo'ladi. Mana shu 1 GB beraman, 10 kun gapirasiz, 10 kun. Yo'q ha. 1 GBsiga ko'p yaxshi surati bor. Bo'lak ko'z. Aya. Beg'am gapiring. Bu necha rupiya bo'ldi? Buni 40 rupada. 40 rupiya. 40 rupaga 10 kun ish gapirasiz. Gapirishayman. Bale, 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 bale. Bobor qilganiga men 100 rupiyaga o'tib qildim, anidan xolos bo'lib qoldi. Ey, yo'q, yo'q. Voy bola, 40 rupaga bo'ladi, hamma. 40 rupiyaga 10 kun gapirsa. Bola qancha yaxshi bo'ladi. Ya qanday qo'shmati telefoniga hay olib boraman. Bo'ladi. Sap gapirishaylik hay. Bo'ladi, bo'ladi, boring gapiring. Ko'p yaxshi bo'ldi. Siz hali qishloqdan kelibsizmi? Men Azarboqdan keldim. Ha, ana shu. Hali Yadorbog' ham ish beradi. Yaxshiligi shuki. Sapsam bo'laman. Bale, bale. Adorbog'ga ish beradi, Quruqqa ish beradi, Tag'maliga ish beradi. Shu basta Shori Xo'jag'orga hamma joyga ish beradi. Valla bu ko'psi bo'ladi, bu ko'p yaxshi bo'ladi. Bale, bale. Aytaman xayr ko'ringizlar bola. Salomat bo'ling. Shuncha ishni oson qilibsizlar. Aytaman, Xudo sizlar rozi bo'lsin. Men boray shu men do'stlar bilan gapirishib paysani olayin. Bo'ladi, bo'ladi. Xush keldingiz. Hay, salomat bo'ling, Xayr ko'ring aka, salomat bo'ling sizlar. Men salomat bo'ling, siz ham salomat bo'ling. Inshaalloh. Xayr Salomat bo'ling. bo'ling. Xayr ko'ring. Xush keldingiz. Lekin bola internetingizda o'zingiz ham suratingiz tez ekan. Yo'q, ya. Internetingiz 5 yo'q, o'zingiz bo'yicha surat. Ham Xo'jag'irga ish beradi, ham Azarboqqa qancha yaxshi emasmi?